Ko'pchilikdan kelayotgan savol: do'mboqroq va ozg'in qizlarga qanaqa model yarashishini so'rashyapti. Man shularni hozir sizlarga bittama-bitta ko'rsatib o'taman va tavsiya qilaman. Birinchi fasonimiz ozg'inchadan kelgan qizlarimiz uchun, belida burmasi bor, ularni sal to'laroq, qomatligini chiroyli qilib ko'rsatadi. Bu to'g'ri, oldin chiqqan model, lekin trenddan qolmaydi hech qachon. Chunki kiygan odamni hammasiga tushib ketadi. Buni ranglari bo'ladi: pudra, yashil, elektr, qizil va qaymoq ranglari. Ko'zlari hammasi shisha toshdan qilingan. Razmerlarini qilib bera olamiz. Fasonimizni do'mboq qizlarga ham ko'proq yaxshi ketadi, chunki belidan pastiga складка burma berilmagan, складка berilgan. Bu qomatga chiroyli tushib, ham rangi to'q bo'lib, do'mboq qizlarni ozg'inroq ko'rsatadi. Do'mboq qizlarga tavsiyam: elektr, yashil, to'q rangli ozg'incharoq ko'rsatadi. Ochiq rangli sal do'mboq qilib qo'yadi va belida burmasi bo'lsa, u ham do'mboqroq ko'rsatadi. Bu modelimiz ham yoniga складка, orqaga складка berilgan, burma berilmagan. To'lacha va ozg'in qizlarga ham ketaveradi. Основной to'lachalarga ham chiroyli turadi, bo'yligini baland va ozg'in ko'rsatadi. Бархат dan yoki прокатный dan qo'ysa ham bo'ladi yozga. Жаккард material bilan комбинированный qilingan, хрусталик toshlarda qo'l mehnati qilingan, hamma toshlari shishadan qilingan, hamma yog'iga ручной ishlatilingan. Buni yashil, elektr, qizil va tilla rangidan qilib bera olamiz. Razmerlarga ham do'mboqcha va ozg'in qizlar uchun ham bemalol razmer olib zakaz bersanglar bo'ladi, razmerga ham tikib beraveramiz. YouTube, Telegram, Instagram kanalimiz bor, подписаться bo'lib olinglar.